Voy, do'stlar. Voy. Zeko, o'qishga kech qolyapmiz. Tur, tur. No. O'qishga kech qolyapmiz-u. Tur. Nima? Hozir. Soat necha bo'ldi? Necha bo'lganini o'zing bilasan. Tuni bilan kompyuter o'ynagan ekanman. Короче, nima, darsmi? Ha, birinchi dars, ustozni darsi-yu. Qaysi ustoz? O'zimizni yomon ustoz. Mani narsalarimdan tegma. Nima bo'lar edi? Voy ollamiz, похуй manga. Tez yugur. Bitta olma, ikkita 19 ta olma olib olarmiz. Bo'lsangchi endi. Doming. Qaysi ustozning edi? Yomon ustoz. Voy, tarixmi hozir? Ha, voy creeper. Ketdim man. Yugur, yugur, yugur maktabga. Oxiri kelgan ko't. O'zingsan o'sha aytgan odamni o'zi. Voy, jismoniy ham bo'lar ekan, futbol o'ynaymiz, kayf bizlarga. Hozir dars. Bu demidi. Ha, shu yerda. Mana Tarix. Tarix. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, ustoz, bratishim. Voy, voy, kechirasiz de. Voy, ustoz, tarixdan nima biza tak Isko. Nima? Hozir sening qoshingga uraman. Sekin kel. Olma kerakmi? Yo'q. Bitta olma tashladim. Qara, u bizlarga qarayapti. Voy, ustoz, kechirasiz, ustoz, kechirasiz. Xo'p, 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 xo'p. Men Ustoz, hojatga chiqib kelay. Ketdimmi? Voy. Voy, sinam kel. Voy, sinam kel. Kel sinam. Burnim qonayapti. Burnim. Yeb burningni sani. Yur hojatxonaga. Voy, mol. Ish qilib ustoz yubormi? Ish qilib ustoz yubormi? Yo'q. Qochib ketdim. Burnim. Ha, bu yoqda-ku. Hojatxona. Ha, shu yerda. Chiqqim kelyapti. Yugur, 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 yugur. Yo'q, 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 yo'q. Kayf просто. Voy. Kutib turish yo'q. Voy, voy, voy. Ko'zingga qarasangchi. O'zing. Dona qattiq tegdi lekin. Voy, kirma, uyatsiz. Voy, yo'qol. Hop, qo'lim yumaganim seni urdim shu. Kayf etdim men. Isko. Nima? Bu yoqqa kel. Haz jismoniy bo'ladi, bu jismoniy kayf bizga. Nima? Seni pichoqlasam bo'ladimi? Yo'q, yo'q, yo'q. Yo'q. Hazillashib ketdik. Tez, tez, tez. Soatni ko'rib ketaylik. Bo'l, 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 bo'l. Hozir jismoniymi? Yugurishimiz kerak jismoniy. Necha krug yugurish kerak? Ikkita krug yugurishimiz kerak. Stadionga, stadionga. Yugur, stadionni aylanamiz. Futbol qachon o'ynaymiz o'zi? Ikkita krug aylanib bo'lgandan keyin. Top. Barotalda sen turasan, men aytqin. Hop. Oh. Hop, birga bir o'ynaymiz. Uy, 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 uy. Uy, itorimma. Uy, uy, uy. Uy, cholni, o'zini. Tep, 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 tep. Hop, penaltimi? Gol! U qanday? Gol, gol emas, offside. Nima? Offside'ga kirib ketding sen. Bo'lmaydi. Давай. O'ynayman. Ketdim. Ko'tingni siq. Давай, Короче, qachon uyga yur, qaytamiz? Matem hozir. Iye, Tez bo'l. Matematika. Ustoz baqiradi hozir. Tez. Nechan Mana doskani o'chir, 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 o'chir. Chiq, chiq, chiq. Kim ko't deb yozib ketdi? Qani, doskani o'chiring. Ustoz, ustoz, endi qanaqa dars edi? Matematika. Matematika. Xo'p, biza ikkiga ikkini qo'shmaymiz. 100ga 100ni qo'shamiz. Ha ha ha. 100ga 100. Isko, Nima? yordamlashib yubor. Nechaga nechani qo'shdi? 10ga 10ni. Voy, 20 bo'ladi-yu. Ha, bo'ldi. Ten Hozir matem. 200. Ma senga. Nima buning? Matem kitobim qolib qo'ydi mening. Boy. Matem. Ustoz, men matem kitobimni olib kelsam bo'ladimi? Xo'p. Ajakala pajakala isko. Ustoz, u bilimsiz aytganim. Aytganim u bilimsiz. Voy, hech nima demadim. Mol yo'q. Xo'p, xo'p. Ustoz, bu meni uryapti. O'tin yurtaman hozir. Ziko, qayerdasan? Uyga qaytish. Ha, Uyga qilib qaytish. o'tirgan. Короче, men bitta qizni Voy! Voy, dod! Nima qilish kerak endi biza? Men uyga qaytdim. Xayr. Sen darsdan keyin qolar ekansan. Voy, dalbon, meni olib ketmaysan a, o'tiribga yig'ilsam ham. Bir yo'ram deb. Короче, bor. Xo'p, men gul magazinga kiraman. Bu Gul market. Xo'p, gul market. Bu bizning market-ku, bilasan. Assalomu alaykum. Voy. Olmozingizni berarsiz balki. Maniki. Oybek. Qalaysan, ey jo'ra, bu nima deyapsiz? Oybek, yaxshi ishlayapsanmi? Короче, qani soqqon нормально. Xo'p. Endi biz, voy, gullarni ko'rish naqadar chiroyli. Biz gul olishga kelmadik. Короче, men kompyuter olishim kerak, нормально. Iye. Shuning uchun tez-tez ishla. Assalomu alaykum, bratan, ne qilyapsizlar? Ne, almaz, almaz, almaz. Yaxshilab ishla, bu boy. Hop, olavering, любой gulimiz bor. Qizingizga berasiz. Isko. Nima, men xonadonimga kirdi. Sen bag'ana meni urding. Bu chalinmaydi. U qanday qilib sen chalyapsan? Bu yoqdan turib chalishing kerak, ahmoq. Voy. Voy, qulog'im. Ertalab uyg'otishga kerak ekan. Voy, akfa oynani ochib qo'yaylik. Voy! Nima? Ko'ting, qo'y bo'tga qilishchi. Hop, yig'layverma. Men yig'layotgan yo'qman. Yo'q, Xo'p, hozir. Do'stim sanu, men seni uravermayman. Do'stim, dars tayyorlaymizmi? Dars tayyorlagim kelmayapti negadir. Mening xonamni ko'rdingmi? Chotki, motki, motki, chotki bo'lyapti. Foydot, men sendan boyroq emasman. Emas. Mana Men bu boyroqman. Sundugimni ko'r, sundugimni. Chichib yuborasan, chichib. Bilasanmi, mani sundug'im Voy. 3 oydan beri yig'ib yuribman shu narsalarimni. 3 oy. Aha. Man buni 1 oydan beri. Marketdagi pullarni olib, чётко iPhone 7 yoki kompyuter sotib olaman. Yo'q e. Чё там, чё там. Короче, men soqqalarni olib kelayinchi. Vo, kecham tushyapti. Voy, kompyuterim biroz qotyapti. Kompyuterimga tegsang, ko'tingni yirtaman. Nima bo'lyapti o'zi? Bu yerdan kirib, uyga kir, hozir zombi chiqadi. Va ko'tingni yirtadi. Uxlashim kerak. Ertangi saboq fizika bo'lar ekan. Ertaga dam olish-ku. Ha, dam olish. Olaylik. Sal. Uxla. Suyib uxla, suyib. Uy. Uyg'otish. Ah. Voy, dod. Voy, nima qilsam ekan? Xo'p, man sizlar bilan. Oyim chaqirib qoldi. Voy. Man sizlar bilan bo'ldim man. Isko. Bugun sizlar xayr.